Mening ismim Rianto. Men raqqos va xoreografman. E'tiborimni Lengerlanang raqsiga qaratganman. O'zimni faqat erkak deb o'yla olmayman. Buni tanam uchun adolatli hisobla olmayman. Har birimiz aslida ham erkak, ham ayol sifatlariga egamiz. Lengerlanang jinslarni qorishtiruvchi raqs. Rianto 30 dan ziyod davlatda tomoshalar qo'yib keladi. Uning hayoti haqida film ham suratga olingan. Erkaklar ijro etuvchi bu raqs Banyumas hududiga oiddir. U doimo erkaklar tomonidan ijro etilgan. Ular ayol ko'rinishda raqsga tushadilar. O'tmishda u marosimlarning bir qismi bo'lgan va ijrochilar doimo erkaklar bo'lgan. Komitmen dari Lengger itu sendiri adalah dia Lengger raqqosi sahnada o'ynay turib, erkak va ayol sifatlarining mukammal qorishmasiga erishish yo'lida o'z tanasini qaytadan kashf etadi. Maskulin dan feminim dalam bentuk kesenian. Dalam pandangan men uchun bu mukammal qorishuv. Itu peleburan yang sangat sempurna. Jadi saya tidak melihat tanamda turli jinslarni ortiq ko'rmayman. Boyib ketish uchun Lengger raqqosi bo'lishga qaror qilmaganman. Balki istagim tanamning ruhiy ehtiyojlarini qondirishdir. Lengger shunchaki raqs emas, u mening hayotim. Bolalikda ko'p zo'ravonlik uchraganim uchun ham o'zimni Lengger raqqosi sifatida his qilaman. Menga ko'p qiz bolaga o'xshab qilpanglaysan, deyishar edi. Rianto raqs kelajak avlod uchun asrab qolinishidan umid qilmoqda. Bu san'atni qabul qila oladigan va dastaklaydigan odamlar ham bor. Ular Lengger raqsidan zavq oladilar. Biroq fikrlashi torlar ham topiladi. Bundaylar raqqoslarni transgender o'laroq ko'rib, ularga Indoneziyada joy yo'q deydilar. Sebenarnya tidak harus ada di sini gitu.